In 6 days' times, Afg'onistonda 6 kundan keyin maktablar ochilib, yangi o'quv yili boshlanadi. 3-chi yildirki qizlarga maktabga borishga ruxsat berilmaydi. Men Taliban birinchi marta qudratga kelganida xuddi shu vaziyatni o'zim boshimdan kechirdim. Endi yangi nasldan bo'lgan mening singillarim ko'z ochib yumguncha birdaniga hamma narsa qulab tushganiga guvoh bo'lib, ayni vaziyatni tajriba qilmoqda. Ular buni islom nomi ostida amalga oshirmoqda. Bu islom qoidalariga zid bo'lganini bilamiz. Afg'on ayollari, musulmon ayollari uchun shunchaki haq emas. Bundan ham ancha muhim va chuqur masala. Bu bizning vazifamiz. O'qishga buyurilgan xotin-qizlarga maktablarni yopish xuddi men roza bo'lgan paytim kimdir og'zimga bir parcha nonni zo'rlik bilan tiqish yoki namoz o'qimoqchi bo'lganimda kimdir oldimda turib sajda qilishga qo'ymagan holatga o'xshaydi. I don't think there is any single dunyoda ayollar ishtirokisiz yoki ayollarni uyga qamab qo'yib iqtisodiy o'sishga erishgan hech bir mamlakatni ko'rmaysiz. Biz barqaror rivojlanish maqsadlari haqida gapirar ekanmiz, ayollar o'z haqlari va madaniy erkinliklaridan mahrum qilinmoqda. Bunday bir holatda iqtisodiy o'sish va rivojlanishga ega bo'la olmaysiz.